Bugun Hyundai kelgan. Muammo orqaga yurib tormoz bosganda qiyiqillagan ovoz chiqayotgan ekan. Hadoylari hammasi zo'r ko'rdik. Stabilizatorning siyagalari qotib qolgan, juda qattiq. Lekin xurust yo'q. Buni ochib bitta moylab yuboramiz. Kolodkalari qalinligi yomon emas, oldi ham, orqasi ham hammasi zo'r. Faqat ustki qismlari qotib ketgan. Orqasida trekker bilan 12 ga o'xshab arig'i yo'q. Tormoz bosgandan keyin musori chiqib ketish kerak bu yerdan. Shuni iloji yo'q. Bunga ariq ochib yuboramiz. Ustini bitta tozalab olsak, xudo xolasa muammo yo'qoladi. Kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqishinglar mumkin. Tak bu yerda samotarmajina yo'q, hammasi o'zini xodida yuryapti. Yomon emas. Faqat shu kolodkalar xizmatdamiz. Aloqaga chiqaveradi. Xo'p, ko'rsanglar bo'ladi. Kolodkaga arig'ini ochib qo'ydik. Bu o'sha tozalangan kolodka. Bunga hali tegmadik, tozalanmagan. Ustki qismi qotib ketganning hisobiga chiyillagan ovoz chiqyapti, lekin kolodka qalinligi zo'r. Hali ancha qalin kolodka. Aniqroq ko'rinishi uchun mana bu yerda yarimi tozalangan, qolgan yarimi hali tegilmagan. Farqini ko'rsanglar bo'ladi. O'ng tomoni hali tegilmagan, chap tomoni tozalangan mana. Shu kolodkada qo'shilgan nima desam bo'ladi? Kolodkaga qo'shilgan mahsulotlar, o'zini shu kolodka nakladka tayyorlash jarayonidagi qaysidir bitta narsani ko'proq qo'shilganning hisobiga ba'zi bir kolodkalarga rezinka ham qo'shiladi. Sement, metal, yana boshqa qo'shadigan narsalar bor. Shularni qaysidirini ko'proq qo'shganning hisobiga nakladka qattiqroq bo'lib, qizib, usti mashinaga qotib qoladi. Kolodka yeyilmaydi. Bu oporniy diski yeyishigacha olib keladi. Mana kimgadir shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatdamiz.